Yurtimizga xorijda ishlab qaytgan insonlarning bandligini ta'minlash borasida ko'plab ishlar qilinyapti. Ular uchun yetarli shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti maxsus reja asosida respublikamiz bo'ylab va migrant bo'lib turgan yurtdoshlarimiz uchun profilaktik tadbirlar olib bormoqda. Hozirgi lavhamiz esa shu haqda. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida joylashgan birgina Changtepa mahalla fuqarolar yig'inidan 37 nafar fuqaro ishlash uchun xorijga chiqib ketgan. Ayni paytda ularning 9 nafari yurtimizga qaytarildi. Respublikamizga xorijda bo'lib qaytgan fuqarolar bilan ishlash borasida mahallalardagi profilaktika inspektorlari tomonidan birinchi navbatda ular bilan uchrashib, profilaktik suhbat o'tkazib, ularga tibbiy ko'rikdan o'tishlariga, kasb-hunar o'rganishlariga, qolaversa ish bilan ta'minlanishlariga yordam ko'rsatilmoqda. Hozirda xorijda ishlayotgan fuqarolarimiz bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali muntazam ravishda profilaktik suhbat olib borilyapti. Doniyor Yo'ldoshev Rossiya davlatida bir necha yil dehqonchilik sohasida ishlab yurgan. U olib borilgan tushuntirish ishlari natijasida mamlakatimizga qaytdi. Yoshlar daftariga kiritilib, unga subsidiya asosida motokultivator olib berildi. Yer haydash, haydalgan joylar tekislab, hayda berishni takomillashtirdik. Texnikalari bor. Ekinlarni oralig'iga yurilishni plan qilib qo'ydik. Maqsuda Jo'rayeva ham oilaviy sharoitidagi yetishmovchiliklar sababli xorijda ishlashiga to'g'ri keldi. Farzandlarini O'zbekistonda qoldirib ketgan opa sog'inch azobini tortdi. Begona yurtda, ayniqsa ayol uchun pul topish oson emasligini anglab yetdi. Mahalla raislarimiz chaqirdi. Keldik. Ayollar daftarida turar edim. Subsidiya asosida multikultivator berdi. Mahalla faollari mana shu kredit asosida menga parni qurib berib yordam qildi. Mana hozir endi samarasini ko'ryapsizlar. Mahallalarga tarqatyapman, do'konlarga beryapman. Har kuni keladi odamlar sotyapman. Hozirda ushbu mahallada mehnat migratsiyasida bo'lib qaytgan bir nafar talabaga oliy ta'lim muassasasida o'qishi uchun kontrakt pulining 50% to'lab berildi. 5 nafar yosh ish bilan ta'minlandi. Ayni paytda bu borada olib borilayotgan sa'y-harakatlarning barchasi xorijda pul topish istagida yurgan yurtdoshlarimizni davlatimizga qaytib, yaqinlari yonida bo'lish hamda tinch xotirjam yashashlarini ta'minlashga qaratilgan.